Boshqa tillarni maktab yoshidan o'rganish kelajakda farzandlarining ertasi yorug', mustaqil fikrli va dunyo qarashining kengayishi hamda o'z kasbining fidoyisi bo'lishlarida hayotda qoqilmasliklari uchun nafaqat chet tillari, balki boshqa dunyoviy bilimlarga ega bo'lishlarida muhim ahamiyat kasb etadi. Kuni kecha Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 66 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 4A sinf o'quvchilari o'rtasida ingliz tilidan I'd like a glass of mavzusida ochiq dars tashkil etildi. Ochiq dars malakali o'qituvchi Muhayyo Madinova tomonidan tashkil etildi. Unda o'quvchilar 3 guruhga bo'linib, ingliz tili shartlari bo'yicha bellashdi. Shartlar juda ham qiziqarli va ingliz tili faniga moslashtirilganligi o'quvchilarning bilim salohiyatini yanada oshirdi. Misol qilib, ingliz tilidagi savol-javoblar, shuningdek, savollarga to'g'ri javob bergan o'quvchilarga ingliz tilidagi rag'bat kartalari berildi. Bu esa o'quvchilarning darsga bo'lgan qiziqishini yanada oshirdi. Har bir shart savollari va o'yinlari ingliz tilida bo'lib o'tdi. Va o'quvchilarning darsga qay tarzda qatnashgani va o'qituvchi tomonidan mavzu qay tarzda olib borilganligi maktabning boshqa o'qituvchilari tomonidan kuzatib borildi. Guruh a'zolariga bilim darajasiga qarab ball berildi. Darsning rasmli o'yinlar, slayd namoyishlari bilan o'tganligi o'quvchilarning xotirasida yaxshi saqlanib qolishiga sabab bo'ldi degan umiddamiz. Use that kind of measurement word. For example, we count and milk, we use the words box, cartoon, glass, or jump, or little. Biz ingliz tilida sanalmaydigan otlarni sanay oladigan bo'lishimiz uchun buni oldindan miqdor so'zlarini ishlatamiz. Misol uchun sut. Ochiq dars yakunida har bir guruh ballari hisoblanib, g'olib bo'lgan jamoa aniqlandi. Ko'rib turganingizdek, darsdagi o'quv qo'llanmalari bilan bir qatorda ingliz tili o'qituvchisining darsni yaxshi olib borgani va samarali tashkil etgani o'quvchilarni faollikka chorladi. Bugun Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 66 sonli matematika faniga ixtisoslashtirilgan maktabimizda 4A sinf o'quvchilari bilan birgalikda ingliz tili chet tillari fan oyligi doirasida ingliz tilidan I'd like a glass of mavzusida ochiq darsimiz bo'lib o'tdi. Ochiq darsimizda o'quvchilar juda ham faol qatnashdi. Ochiq darsimiz interaktiv o'yinlarga boy tarzda o'tdi. Nafaqat chet tili fan oyligi yoki ochiq darsimizda emas, biz tez-tez o'z darslarimizda slaydlar, ko'rgazmali qurollar va interaktiv o'yinlardan juda faol qatnashamiz. Chunki o'quvchilarimizning chet tillarga bo'lgan qiziqishlari juda ham baland va darslarimizni yorqinroq o'tishga, darslarimiz o'quvchilarni yodida ko'proq qolishi uchun biz darslarimizni yaxshi o'tishga harakat qilamiz. Biz tez-tez darslarimizda doska va bor an'anaviy usulidan voz kechgan darsda slaydlardan, ko'rgazmali qurollardan ko'proq foydalanib, o'quvchilarning bilimlarini yanada oshirish uchun ko'proq harakat qilib, chet tilga bo'lgan tadbirlar ham o'tkazib turamiz. Bunday ochiq darslarning tez-tez tashkil qilinishi kelajak egalarining vatan ravnaqi yo'lda tinmay izlanishlarida yana bir pog'ona bo'la oladi deb umid qilamiz albatta.